Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Abrorbek o'z YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday российский порода ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati Mingbuloq tumani Terak qishlog'idan o'zimizni xonadonimizdan, akalar, sizlarga sotiladigan to'rt bosh bo'g'oz sigirlarimizni narx-navolarni yoritib beramiz, akalar. Bugungi sanamiz 29-oktyabr, hafta kuniga chorshanba. Barchaga kunimiz xayrli va barakatli bo'lsin deya biz videolarimizni boshladik, akalar. Xo'p, ikki bosh российский порода miz bor, akalar, 6 oylik bo'g'oz, yeb ichishi hamma yo'g'i zo'r, bo'ylari 1.35, 1.40 santimetr, 1.35 plyusga ketaveradi. Xudo xohlasa, narxlari ham yengil bo'ladi. Xo'p, yeb ichishi hamma yo'g'i ham, akalar, чётки bo'ladi, akalar, ko'raverasizlar. Olasizlar, boqasizlar degan joyidan. Moling bormi desa, bor deydigan joylardan, akalar. Ko'rib boraverasizlar. Borini sizlarga olib beramiz. Xo'p, endi asosiy joyi, videoni cho'zmagan holatda qisqa-qisqa qilib ketaveramiz. Narxiga kelsak, bunimiz, akalar, 31 million so'mga vodiy bo'ylab доставка si bilan ketaveradi. Mayli, 31 million emas, 30 million 500 ming so'mga bo'lsa, mana ketdi. 6 oylik bo'g'oz, bo'yi 1.35 plyus. Bunimizni bo'lsa, akalar, bu ham ketaveradi. 30 million 500 ming so'mga mana vodiy bo'ylab доставка si bilan ketdi. Telefon qilib bemalol sotib olishingiz mumkin. Jupini olaman desangiz, xudo xohlasa, chiroyli qilib mana 30 million 500 ming so'mdan bo'lyapti. Chiroyli qilib kamini qilib beramiz, akalar. Jup savdosiga ham ketaveradi. Xo'p, Mickey Mouse variantidan qani bir ko'ringlarchi, haqiqiy yuzga yuz toza variantlardan. Bunimiz, akalar, bir oy oldin buqaga qo'yilgan. Gumoni bor deydimi? To'qol variantlardan. Endi nima deydi, unchalik taraf jaq qarvorilgan yo'q. Endi zot sizlarga nima deydi? Bu, xudo xohlasa, sifat, akalar. Ko'rib boraverasizlar. Xo'p, buni narxini aytadigan bo'lsak, 30 million demaymiz buni, akalar. 27 ham demaymiz. 25 million deymiz. Vodiy bo'ylab доставка si bepul ketaveradi, akalar. 25 millionga kamini qilib beramiz. Xo'p, endi mana shved qidirdingizmi? Shvedni zo'ridan qidirganmidingiz? Oling mana. Birinchi tug'ishiga. Hammasi bu yerda birinchi tug'ishiga, akalar. 2,5 oylik bo'g'oz, uzuklari bo'lgan tayyor variantidan. Xudo xohlasa, yeb ichishlari hamma yo'q zo'r. Asosiy joyi to'qol variantidan, akalar. Bu ham to'qol. Mana buni shoxli xolos. Narigisi ham to'qol, akalar. 2,5 oylik bo'g'oz, birinchi tug'ishiga. Narxiga kelsak, buni 25 million qo'ydikmi? Buni 26 million so'mga mana vodiy bo'ylab доставка si bilan ketaveradi, akalar. Stakan tuyoq, tuyoqlarni ham ko'ringlar. Xudo xohlasa, toza variantlardan. Bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Доставка larni qilib beramiz, vodiy bo'ylab доставка lari bepul, nuqta arqon doimgidek bonusga ketaveradi, akalar. Aloqaga chiqib sotib olishingiz mumkin, akalar. Yana berilmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, telefon nomeri qo'yib qo'yamiz. Telegram, WhatsApplarimiz bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Barchaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Barchaga rahmat. Like bosishdan chiqmasin. Sog' bo'ling.